Yashamading men tomonga bir bora Sevgimiz oxiriga yetib borar tobora Sen emasman mendan bir umr kechaman degan Axir o'zing eding yonimga besorov kelgan Boshada erkalanib qilding sevgi izhori O'shanda taralardi sendan sevgi ifori Bilmadim senga birdan o'rganib qolgan edim Sen ketding yortingdan mayus qarab qolgan edim Imkoni bor edi bilsang jonim baxtli bo'lishni Xohlar eding o'zing men bilan birga olishni Hali kelasa yonimga yana sevgingiz ortilib Jonim o'shanda kech bo'lar axir ketding yuragim tilim Chetadan qara sensiz barga Nega shoshilding o'zga bag'riga Sevganim uchun qoldim indamay Sen ham ketgandik bir so'z indamay Yorqin jamiyat.